Assalomu alaykum, obunachilar. Obuna bo'lyapsizlarmi? Jomboylikka 01 obuna bo'lingizlar, biza yas video chiqatamiz. Hozir bugun Jizzaxda borib Malibu olib chiqdim. 40 ming dollarga olib chiqdim. Malibu 2 da kuga. Xohlashi endi erta emas, ertaga ertaga endi yuramiz endi bu Malibu 2 da xohlasa endi Malibu 2 da yuramiz endi. Soat dushanba, seshanba, chorshanba kuni soat 1:00 da bozorda bo'lsa, короче, yuramiz, haq beraman sizlarga, короче. Bu kandacha haq beraman. Xohlasa зато Malibu oldim-ku зато. Sizlar to'rtga obuna bo'lsa, biza yaxshi video chiqatamiz. Men soat bog'ni soat 1 da haq beraman. Bo'lmasa ketdik. Obuna. 50 mingni obuna.